Bo'cha. Bu challenge emas o'sha. Nima bu? Bu challenge. Eskilik sarqiti qolib ketibsan-da orqada. Yengisini aytdilar yo brat, eshitmadingmi? Yo'q, qani. Jonon bo'laman deb, jonon bo'laman deb jonon. Ne unaqa xotinlarga o'xshab o'ynayapsan? Hoy, ritm shuni beryapti. Yo'q, qanaqa ritm? Bu ashulaga ko'pchilik tushunmayapti, bu ashulaga qanaqa o'ynaladi, qanaqa o'ynaladi? Qani qo'yla. Mana Jahon akam yuridan aytadilar, mana shularni qayib qilib, qayib qilib sezib o'ynash kerak edi shu narsani. Bitta ko'ringlar. Bo'laman deb bo'lmana kuydirasan u kuygan bu faqirlarni yana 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 yondirasan mu? Voy yondirasan mu? Jonim olasan mu? Amin chek yuz. Gap yo'lega. O'la turishi. Sanat, tushunmaysanlar, sanlar bor-u. Dard bor, brat.